9-avgust O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ostona shahrida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 6-chi maslahat uchrashuvida ishtirok etdi. Kun tartibiga muvofiq mintaqada ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish, jumladan siyosiy muloqotni rivojlantirish, savdo, investitsiyalar, transport, energetika, qishloq xo'jaligi va ekologiya sohalarida qo'shma dastur va loyihalarni ilgari surish, madaniy gumanitar almashinuvni faollashtirish, shuningdek zamonaviy tahdid va xatarlarga qarshi chora ko'rish masalalari muhokama qilindi. Global jarayonlarning Markaziy Osiyoning barqaror rivojlanishiga ta'siri tahlilidan kelib chiqib, O'zbekiston prezidenti mintaqada amaliy hamkorlikning qator ustuvor yo'nalishlarini belgilab berdi. Birinchi navbatda uzoq muddatli istiqbolga mo'ljallangan iqtisodiy sheriklikni rivojlantirishning yangi drayverlari va modeli zarurligi ta'kidlandi. Mamlakatlarimiz tabiiy savdo sheriklari bo'lib, milliy iqtisodiyotlarimiz bir-birini to'ldiradi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Mintaqaviy transport kommunikatsiya tarmog'ini rivojlantirish hamkorlikning yana bir ustuvor yo'nalishi sifatida qayd etildi. Mintaqaning geografik xususiyatlaridan kelib chiqib, tashqi savdo yuklarini tashish xarajatlarining ulushi tovarlar yakuniy qiymatining 50%gacha yetayotgani. Bu esa jahon o'rtacha ko'rsatkichidan 4-5 barobar yuqori ekaniga e'tibor qaratildi. Energetika sohasidagi hamkorlik mintaqa mamlakatlari hamkorligining asosiy yo'nalishi sifatida qayd etildi. Bugungi kunda mintaqaviy miqyosda elektr energiyasi ishlab chiqarishni ko'paytirish va uni 3-chi mamlakatlarga eksport qilish bo'yicha qator strategik loyihalar ishlab chiqilmoqda. Bundan tashqari, atom energetikasini rivojlantirish, uglevodorodlar yetkazib berishni ko'paytirish rejalari ham bor. Mintaqaviy sheriklikning yangi drayveri sifatida turizm sohasi belgilandi. Turizm almashinuvini kengaytirish maqsadida milliy ID kartalarini o'zaro tan olish masalasini o'rganish va bitta tur, bitta mintaqa tamoyili asosida ommaviy turizm mahsulotlarini ishlab chiqish taklif etildi. So'zining yakunida prezidentimiz mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirishning 2040-yilgacha mo'ljallangan konsepsiyasi qabul qilinishini qo'llab-quvvatladi hamda Markaziy Osiyoda strategik sheriklik va hamkorlik to'g'risidagi ko'p tomonlama bitimni tayyorlashni taklif etdi. Prezidentimiz Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarini kelgusi yilda bo'lib o'tadigan 7-chi sammitda ishtirok etish uchun O'zbekistonga taklif qildi. Navbatdagi maslahat uchrashuvi doirasida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga mintaqa davlatlari o'rtasidagi do'stlik, qo'shnichilik va o'zaro anglashuvni rivojlantirishdagi alohida xizmatlari uchun Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining faxriy nishonini tantanali topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Prezidentimiz Markaziy Osiyo yetakchilariga minnatdorlik bildirib, ushbu yuksak mukofot mamlakatlarimizning mintaqaviy hamkorlik va strategik sheriklikni mustahkamlashdagi umumiy yutuqlarning e'tirofi ekanini ta'kidladi.